fikr tarbiyasi eng kerakli, ko'p zamonlardan beri taqdir qilinib kelgan, muallimlarning diqqatlariga suyalgan, vijdonlariga yuklangan muqaddas bir vazifadir. Fikr insonning sharofatlik, g'ayratlik bo'lishiga sabab bo'ladir. Fikrning quvvati, zinati, kengligi muallimning tarbiyasiga bog'lidir. Dars ila tarbiya orasida bir oz farq bor bo'lsa ham, ikkisi bir-biridan ayrilmay turgan, birining vujudi biriga boylangan jon ila tan kabidir. Masalan, joy solinmagan yaxshi bir uyning ichida o'tirmak mumkin bo'lmagani kabi, ichiga har xil yangi ashyolar to'ldirilib, zinatlangan eski imorat ham o'ltirishga yaramaydir. Basharti o'ltirilsa, insonlar eski uyga yangi zol devor, kir ko'ylakka junjiyak, mis qozonga loy tuvoq deb hajv kulgu qilurlar. Fikr agar yaxshi tarbiyat topsa, xanjar olmosdan bo'lur o'tkur. Fikrning oyinasi olursa zang, ruhi ravshan, zamir olur benur.